Mamlakatimizda birinchi bor havodan suv olish texnologiyasi aynan Farg'ona viloyatida yaratildi. Ushbu qurilma O'zbekiston uchun mutlaq yangilik, chunki O'zbekistonda ushbu qurilmani namunasi ishlab chiqarilmagan, hamda O'rta Osiyo uchun ham hozirgi kunda yangilik hisoblanadi. Chunki ushbu qurilma haqida ma'lumotlar berilgan, lekin ushbu qurilmani ishlab chiqishga hali beri natijalari ko'rilmadi. Men qidiruv natijasida men buni nima namunadagi qurilmani ko'rmadim. Biz ishlab chiqayotgan qurilma bo'yicha. Brilliant Tichvati ixtirochisi, Farg'ona Politexnika instituti talabasi Qudratbek Muhammadjonov ustozi ko'magi bilan 10%lik namlik bo'lgan hududning havosidan suv olish texnologiyasini yaratdi. Ushbu qurilmamizni yaratishdan maqsad o'sha suv tanqisi bo'lgan hududlar uchun kunlik ichimlik suvini yaratib berish, iste'mol uchun yetarli bo'lgan kunlik ichimlik suvini yaratib berishdan iborat. Va ushbu qurilmamizni biz ko'plab qurilmalarda ishlab chiqdik va ular ichida eng yaxshisi deya shuni hisobladik. Chunki bu mutlaqo atrof muhitga zarar yetkazmaydigan qurilma. Ha, qurilma ekologiyaga zarar keltirmaydi. U quyosh energiyasi yoki shamol elektr stansiyalari, shamol generatori qurilmasi orqali ishlashi mumkin. Havoning 10% namligini hisobiga havoni o'z ichiga qabul qiladi va ichidagi to'rtta joylashgan kondensatlar yordamida ikkita kondensat havodan kirib kelayotgan namlikni muzlatish bilan ishlasa, keyingi kondensatlar u muzlab bo'lgandan keyin yetarli miqdorda uni muzini eritish bilan shug'ullanadi va suv baklarga tushadi. Baklarga tushgan suv maxsus filtrdan o'tib, toza ichimlik suvga aylantiriladi. Ana keyin iste'mol qilish mumkin bo'ladi. Shunda ushbu prototipni yaratish uchun biz 3ta, 4ta, 30 shunday namunadagi prototipni yasadik va shu sababli 10 millionga tushdi bizga. Qudratbek yaratgan qurilma mahalliy xomashyolardan tayyorlangan. Uning bu texnikasi hozircha 24 soat davomida ishlab, 5-6 litr suv ishlab chiqarishi mumkin. Toza ichimlik suvini xalqimizga tatbiq etadigan hamda kuniga ichimlik suvini natijasi 40 litrdan 100 litrgacha bo'lgan qurilmamizni yaratishimiz ustida ish olib boryapmiz va ushbu qurilmamizni yaqinda moliyalashtirish jarayoniga ham yetib boramiz. Shuni aytish joizki, qurilma ichimlik suvi tanqis hududlar uchun asosiy va puxta o'ylangan yechimdir. Bu esa cho'l zonalarida ham ushbu qurilmamizni ishlatishimizga imkon yaratib beradi. Misol uchun namlik darajasini oladigan bo'lsak, Farg'ona viloyati, ya'ni vodiy eng yuqori hisoblanadi, chunki namlik yuqori. Ushbu vodiyda ko'proq suv olishimiz mumkin. Lekin Qoraqalpog'iston zonasida biz 40 litrdan 100 litrgacha deyapmiz. Yo'q, 40 litr Qoraqalpog'iston zonasida olishimiz mumkin. Qolgan viloyatlarda namlik yuqori natijasiga ko'ra 50, 60, 100 gacha boradi. Kunlik iste'mol yetarli. Ochig'i yosh ixtirochining bu qurilmasi tillarga tushdi. Talabgorlar ham ko'paydi. O'ylayotgan va biz maqsad qilgan, biz rejalashtirilgan, biz modelini chizgan yangi qurilma uchun bizga to'liq bizga kerakli bo'lgan inverter jihozlar barchasi kerak bo'ladi. Shunda biz ish jarayonimizni mukammal darajada bajara olamiz. Chunki bu ichimlik suvi inson organizmiga kirgandan keyin insonning organizmida zarar yetkazmasligi kerak. Shuning uchun biz o'zimizda shaxsiy laboratoriyamiz bo'lishi kerak. Ushbu qurilmani tekshirgani, ushbu qurilmani ideal darajada bajarish uchun kerakli inverter jihozlar bizga juda zarur.